Assalomu alaykum. AQSh Ukrainliklarning hayotiy evaziga milliardlab daromad olmoqda. Kreml rasmiy aytishicha, amerikaliklar foyda olish uchun ukrainliklarni ataylab o'lim girdobiga tashlamoqda. Bu haqda Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov suhbat chog'ida aytib o'tdi. Ukraina vaziyat jiddiyligini tushunishi kerak. Kiyev Washingtondagi ittifoqchilarining ukrainliklarni ataylab o'limga mahkum etayotganini va shu bilan birga milliardlab dollar ishlayotganini qancha Bu yosmay qo'yganlarga va bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynidachasida 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narishida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Kelik test anglasa, shuncha yaxshi. Peskov shuningdek Amerika uchun Ukraina hech qanday ahamiyatga ega emasligini bildirgan. Ular tushunishi kerak, Ukraina urushi AQShning asosiy tashvishi emas. Qo'shma Shtatlar uchun asosiy masala har doim amerikaliklarning o'zlari bo'lib kelgan. Hatto o'sha ukrainliklarning ko'p sonli hayotini evaziga degan Kreml voisi. Rasmiyning fikricha Washington Ukrainani qo'llab-quvvatlagisi va Rossiyaga qarshi sanksiyalar tufayli zaiflashgan Yevropa ittifoqi davlatlariga berilgan energiya manbalari, neft va qurollardan milliardlab dollarlar daromad oladi. 2022 yil fevralida Moskva harbiy amaliyoti boshlangandan beri AQSh 100 milliard dollardan ko'proq yordam, jumladan harbiy texnika va'da qilgan.